بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والآقبة للمتقين الصلاة والسلام على رسوله محمد الأمين وعلى آله وأصحابه وأمته أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حرمار جاء به حمد صنعنا رمز وحمد janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga sizu biz ummatlar tarafidan durudi bor salovotu salomlarimiz bo'lsin alloh subhanah va taolo har birlarimizni ixlos muhabbat ila allohni rizolik umidini istab allohning baytlaridan bo'lgan bir baytga jamlanib zimmamizdagi farz ibodatini ado qilishlik uchun bosib kelgan qudumu shariflarimizga hasanot umr rizqilarimizga allohim o'zi barakot bersin olloh uzoq umr berib bergan umrida allohga chiroyli toat ibodatlar ila chiroyli umr guzororlik qilib dunyo va oxiratini obod qilguvchi haqiqiy mo'minlar safida bo'lishlik baxtini xudo bizlarga nasib elasin bugungi kundagi maizamiz azizlar dinimizda o'zaro bir birlariga yordam berishlik fazilati musulmon musulmon bilan aka uka birodar ekanligini fazilati musulmon inson o'ziga yaxshi ko'rgan narsalarni boshqalarga ilinishlik o'zi suyib yaxshi ko'rgan narsalarni boshqalarga ham berishligi yetkazishligi mavzusida alhamdulillah azizlar har birlarimiz bilamiz dunyo hayoti insonlar uchun imtihon qilinadigan bir muddat bir palla dunyo hayoti hammamiz uchun bir sinovli bir kunlar berilgan fursatlar berilngan imkoniyatlar alloh taolo bizlarga bergan bir fursat bir vaqt g'animat bo'ladigan onlar bu imtihon insonlar uchun xosatan o'zlariga keladi yoki ommatan keladi xalqni boshiga har xil holat bo'ladi ya'ni yaqinda o'tkazgan pandemiya sharoitimizdagi holatimizni hammamiz bilamiz hamma bunga guvoh bo'ldi hech bir inson biror bir narsada ustun bo'la olmadi hamma o'zini ehtiyot qilgan choralar ila ya'ni har bir narsaga itoat qilgan holatida bo'ldi va yana alloh taoloni bandalarga sinovi bo'ladigan issiq sovuq yoki kenglik torlik bo'ladigan bir imkoniyatlar ham bo'ladi mana bunda ham insonlar oqilona bir birlari bilan hamjihatlik o'zaro haqiqiy musulmonlarga xos bo'ladigan ishni qilishlik mana bu musulmonlarning odatlaridan chunki dinimizni talabi insonlarni doimo bir birlari bilan g'amxo'r bo'lishligi dinimizni talabi insonlar bilan doimo chiroyli muomalada bo'lishligi dinimizni talabi alloh taolo insonlar ichidan ato qilib berilgan ne'matni robbim menga tanlab beribdi bu imkoniyat bu fursat bu menga bir berilgan bir chiroyli bir imkoniyat ertangi kun uchun hisob kitobga tayyorgarlik ko'rishimdagi bo'ladigan holat uchun qiladigan tayyorgarlik shunday ekan alloh subhanava taolo sizu biz bandalarni ogohlantirib sizu biz mo'min musulmonlarni doimo bir birlari bilan ahl inoh bo'lishlik borasida o'zini kalomida shunday bayon qildi astaz billah albatta mu'minlar bir birlari bilan birodardir, aka ukadir ya'ni hujrot surasining 10 oyatida Ta alloh taolo bizlarga shunday ogohlantiryapti payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bizlarga shunday yana ogohlantiryapti al muslimu ahul muslim musulmon boshqa bir musulmon uchun birodardir aka ukadir dedi. qarang dinimizni ko'rsatmasi mu'min musulmonlar bir birlariga aka uka bo'lsa bir birlari bilan birodar bo'ladigan bo'lsa ularning o'rtasida bo'ladigan ro'ya qilishligi bo'ladigan haqq huquqlari bor bu dinimizni talabi bu dinimizni ko'rsatmasi mo'min inson doimo o'zini o'zga insonlarning hojatini chiqarishlik uchun qo'lidan kelgan xizmatini qilishlik kerak birodarini mushkulini yengil qilishlik kerak agar qo'lidan kelsa birodariga yordam berishlik kerak agar shuni imkoniyati bo'ladigan bo'lsa payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu borada bizlarga shunday ogohlantirdi ahabbu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bizlarni ogohlantirib shunday dedilar ollohga eng sevimli banda olloh yaxshi ko'radigan banda kim Allah bende. Içi de birbirlerige manfaati, birbirlerige dedi olloh taolo yaxshi ko'radigan banda insonlar ichida ko'proq bir birlariga manfaati bir birlariga yordami tegadiganidir dedi va yana so'radilar payg'ambarimiz e sollallohu alayhi vasallamdan so'raganlarida e payg'ambarimiz javob berdilar alloh taologa eng mahbub amal alloh taolo yaxshi ko'radigan amal qanday bir amal yo rasulalloh dedii payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki alloh taologa eng mahbub olloh yaxshi ko'radigan amal musulmonlarning qalbiga ge xursandchilik kirgizishligi ge. musulmonlarni qalbiga xursandchilik kirgizishligi va agar qo'lidan keladigan bo'lsa musulmonlardagi bo'ladigan ochlikni ketkazishlik dedi va musulmon birodarini hojatini chiqarishlik yo'lidagi yurishlik masjidi nabaiya payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning masjidlari bir inson bir musulmonni hojatini chiqarishlik uchun yordam beradigan bo'lsa uni xursand qiladigan bo'lsa payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam masjidinabi bir oy etikov o'tirgandan ko'ra ham yaxshiroq bo'lgan savob mukofotni oladi dedi qarang bir musulmonga agar qo'limizdan keladigan bo'lsa yaxshilik qilishligimiz yoki ya qo'limizdan kelmasa shirin so'zli bo'lib uni ko'nglini ko'tarishligimiz qancha qancha molu dunyolarimizni sarf qilib Xudoning yo'lida Allohning baytiga mehmon bo'laman zimmamdagi sunnati muakkada bo'lgan umrani yoki zimmamdagi farz ibodatini ado qilaman deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi va vasallamni masjidi nabaiyalariga borib ziyorat qilamiz ibodat qilamiz duo qilamiz ana qo'lida e, moli dunyosi bo'lmagan yoki moli dunyosi bo'lsa ham mana shunday bir mukofotni olishlikka sabab bo'ladigan amal mu'min musulmonlar bir birlarining hojatini chiqarishligda yordam berishligi va ularga chiroyli bir muomalada bo'lishligi de yana aytdilarki kim bir birodarini hojati bilan yurib uni ravo qiladigan bo'lsa uni qadamlarini qiyomat tongi otganda filsirot ko'prigi qildan ingichka qilichdan o'tkir bo'lgan filsirot ko'prigida ularni qadamlari sobit qadam bo'ladi ularni qadamlari toymaydi uni qadamlari sobit qadam bo'lgan anrot ko'prigidan oson o'tadi musulmon inson dunyo va oxirat yaxshiligi yetishligi uchun dunyo va oxiratda chiroyli amal qilishligi va uning mukofotini olishligi bor astaazbillah alloh taolo o'zini kalomida shunday bayon qildi لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون ومما تنفقوا وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم صدق الله العظيم الله تعالى أذن كلام ده بيان قلب أتاده سيجان يشكر جان نرسل لنجزدان إحسان خلما جننجز جا siz hech ham yaxshilikka erishmaysiz deb ki yaxshilikni mukofotini shunday ta'rif ki ulamolarimiz suygan narsalaringizdan ehson qilmaguningizgacha sira sizlar yaxshilik jannat sari erisha olmaysizlar de yaxshilikni mukofotini jannatni mukofoti bilan tenglasya nimaiki yaxshilik qiladigan bo'lsak nimaiki yoki ehson qiladigan bo'lsak nimaki qo'limizdan keladigan amalni qiladigan bo'lsak robbim buni ko'rib turibdi buni kuzatib turguvchi zotdir bizlarni kichkina va katta yaxshi va yomon qilgan har bir ishlarimizdan xabardordir parvardigor olam boshqa oyat karimada surayi baqarada sizu biz mo'min musulmonlarni yaxshilik qilishlik mukofotini ertangi kun olishlik to'g'risida doimo yaxshilik qilganlarga beriladigan mukofot allohning mukofoti jannat va undagi yaxshiliklar bog'iroqlar egasi bo'lishligimiz borasida alloh taolo o'zini kalomida bayon qiladi yaxshilik qilishlik mol dunyosidan sadaqat qilishligi ehson qilishligi insonni yaxshi amal qilganligiga beriladigan mukofotlarni shunday bayon qiladi infoq ehson qilishlik borasida hadis shariflarda ham Alloh taoloning kalomida ham bularning ma'lumotlari borasida shunday bayon qiladi yaxshilikni xayri ehsonning foydasi nafaqat dunyoda balki ertangi kun qiyomat tongi otganda ham u insonga mukofot beradi برمس صلى الله عليه وسلم قال: "إن الصدقة لتدفع عن أهلها حر القبور وإنما يستظل المؤمن يوم القيامة في ظل صدقاته" <تصفيق> <تصفيق> البتة صدقات لار. البتة خليفتر كان أمل لرمس albatta sadaqot o'z egasini qabrdagi bo'ladigan issiqlikdan saqlaydi sadaqa qilguvchi mu'min qiyomat kunida hech bir soya yo'q kunda qilgan sadaqoti un uchun albatta soya bo'ladi dedi albatta sadaqa o'z egasini qabrdagi bo'ladigan issiqlikdan saqlaydi sadaqa qiluvchiga mo'min uchun qiyomat kunida parvardigoru olam hech bir soya yo'q kunda uni qilgan sadaqotlari ehsonlari bilan uni soyalantiradi deydi sadaqot qilishligimiz xoh nafl bo'lsin xoh oshkor <coughs> bo'lsin xoh zimmamizdagi farz zakotimiz bo'lsin fitr sadoqotimiz bo'lsin qiladigan amallarimizni xoh uni yashirin xoh oshkor qilishligimiz bizlar uchun mukofot bo'ladi ko'z oldimizda suvlar bilan olovni o'chirganimiz qatori sadaqot ham gunohlarimizni xuddi mana shunday yuvib tashlaydi deydi ulamolarimiz insonlarni musulmonlarni iymoni borligini tasdiq qilguvchi amal deydi uni xayri ehsoni deydi yaxshilik qilishligi musulmonga xos bo'lgan amallar qilishligi sadoqot qilishligi yoki yaxshi so'zlar bilan yoki moli jonit bilan yaxshilik xayr ehson qilishlik insonni qalbida iymoni borligini tasdiq qilguvchi amal deydi inson shunday bo'lishlik kerak og'ir kunda qiyinchilik kunda ya'ni boshqa bir insonga bor vujudi bilan qo'lidan kelgan mehnati bilan yaxshilik qilishlik kerak imkoniyatidan kelib chiqqan holatimda ularga muruvvat ko'rsatishlik kerak chunki parvardigor olamni unga bergan bir ne'mati payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar uchta narsaga qasam ichaman deydi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vassallam yapti qasam ichib aytaman deydi uchta narsaga bandani moli dunyosi uni sadaqat qilishlik bilan nuqsonga uchramaydi mol dunyomiz bo'lsa xudo bizlarga bergan moli dunyo bo'ladigan bo'lsa undan ehson qilsak infon qiladigan bo'lsak yordam beradigan bo'lsak molimizni sarf qiladigan bo'lsak hech qachon bandani moli sadaqa qilishlik bilan nuqsonga uchramaydi kamaymaydi olloh o'rnini ziyoda bilan to'ldiradi dedi rasululloh qasam ichib aytyapti qarang banda biror bir zulmga uchrasa biror bir qiyinchilikka uchrasa biror bir boshiga musibat tushsa unga tashvish tushadigan bo'lsa yoki unga biror bir inson zulm qiladigan bo'lsa unga sabr qilsa deaptiunga sabrkerak va sabr qilishligi albatta uning izzatini parvardigor olam ziyoda adi bandalar boshqa bir insonlarga zulm qiladi boshqa bir insonlarni zimmasiga og'irlik xohlaydi unga yomon bo'lishlikni xohlab unga zulm qiladi insonlar unga sabr qilishlik kerak a payg'ambarimiz sollalohu alayhi vasallam qasam ichib aytyaptilar olloh uni izzatini ziyoda qiladi uni hurmatini ziyoda qiladi olloh uni ikrom qiladi unga sabr qilishlik kerak ammo lekin gen, yana rasululloh aytayaptilar, qasam ichib aytaman -e banda tilamchilik eshigini ochmasin dedi. albatta unga Alloh taolo faqirlik kambag'allik eshigini ochib qo'yadi muhtoj bo'lgan holatinda banda hech e, bir narsaga bir kunlik molimiz bir kunlik yegiligimiz ichkiligimiz har bir narsa bo'ladigan bo'lsa dunyo va undagi barcha yaxshilik egasi biz bo'lamiz alloh taolo razzoq rizqimizni beruvchi alloh taolo bizlarga har bir narsada kifoya qilguvchi ammo lekin bunga noshukurchilik qilib tilanchilik qiliik eshigini ochsa olloh unga faqillik eshigini ochadi deydi alloh taolo molni rizqini imkoniyatini bergan kishi Alloh taolo menga shuncha va dunyo berdi molu davlat berdi insonlar ichida meni aziz qildi insonlar ichida ham tanlab menga olloh taolo va dunyo berdi robbim buning uchun senga hamdi sanolarim bo'lsin deb hamd hamdi sano kerak. robbim senga shukrlarim bo'lsin deb shukr qilish kerak va qo'lidan kelgancha yaxshilik va muruvvat qilishlik kerak bu musulmonga xos bo'lgan amal bu musulmonni qo'lidan keladigan ish va musulmonni qilishligi lozim bo'lgan amal boshqa bir musulmon bilan musulmon aka uka birodar musulmon musulmon uchun oyna musulmon musulmon bilan birodar aka uka haqiqiy mo'minlar doimo boshiga bir musibat tushganda og'ir kun kelganda qiyinchilik kun kelganda bir birlariga doimo ko'makdosh bir birlariga yordam berishlik kerak mana bu musulmonga xos bo'lgan inson uchun musulmonlikka musulmonchilikka dinimizga va dinimizni talabi ham xuddi mana shunday azizlar alloh taolo biz bandalariga qiyinchilik keladigan bo'lsa unga shukur keltirishligimiz va allohga duo qilishlikni parvardigor olam bizlarga o'zini kalomida bayon qilgan ya'ni ko'pchilik hammamiz buni bilamiz va ko'p aytamiz insonni boshiga musibat tushsa insonni boshiga qiyinchilik tushadigan bo'lsa g'am tashvish keladigan bo'lsa parvardigor olamdan duo qilib so'rashlik kerak ya'ni لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين من ابغى آياتنا اختك لك ya'ni ko'proq istig'for aytishlik kerak robbim gunohlarimiz ko'payib ketganligi sababli boshimizga qiyinchiliklar musibatlar kelyapti deb istig'for ko'proq aytishlik kerak allohga ko'proq tavba qilishlik kerak va kambag'alchilik bo'lsin befarzandlik bo'lsin qurg'oqchilik bo'lsin boshiga qiyinchilik kelsin ulamolarimiz ko'p holatida bizlarga ta'rif qilib bizlarga aytadigan duo la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu zalimin ya'ni sendan o'zga iloh yo'q robbim sen barcha nuqsonlardan poksan Dar haqiqat men o'zimga zulm qilguvchilardan bo'ldim robbim meni kechirgin deb men zulm qildim o'zim nafsimga deb allohga duo iltijo qilishlik kerak payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytadilar boshiga bir qiyinchilik tushsa bir qiynalgan e, holati bo'ladigan bo'lsa shunday duo qilishni o'rgatadilar la ilaha illallohu al-azimul halim. La ilaha illallohu robbul arshil azim. La ilaha illallohu robbus samawati va robbul ard va robbul arshil karim ya'ni parvardigor olamga duo qilib ey robbim ey ulug' va halim Allohdan boshqa iloh yo'q ulug' va halim bo'lgan Allohdan boshqa iloh yo'q osmonlaru yerning parvardigori va ulkan arshning parvardigori bo'lgan Alloh taoladan boshqa iloh yo'q ya'ni parvardigor olamniga hamdi sano aytib alloh taolaning ismi sifatlarini aytib parvardigor olamga duo qilishlik kerak payg'ambarimiz sollallohu alayhi va vasallam aytadilarki kimiki la havla va la quvvata illa l l azim deb aytsa, 99 dardiga davo bo'ladi dedi. mana shu dardlarning qatorida deydi eng yengili insonni boshiga tushgan g'am deydi tashvishi eng yengili shu dardlarnideydi to'qson to'qqizta dardiga shifo bo'ladigan uni hojatlari bo'lsa ravo qiladigan duo mana bu la la havla va quvvata illa qachon inson boshiga qiyinchilik qachon bir torlik boshiga bir musibat yoki bir zulm ko'radigan bo'lsa yoki qiyinchilik bo'ladigan bo'lsa qurg'oqchilik bo'ladigan bo'lsa shunday bir qiyinchilikda doimo shunday bir duoda bo'lganlar inson shunday bir holatida qiyinchilik bo'lsin issiq sovuq bo'lsin yoki bir boshqa holatlar bo'lsin alloh taolodan duo qilib so'rashligimiz kerakdi bo'ladi kecha yaqinda mana o'zbekiston musulmonlarimiz ham butun dunyo musulmonlari saudiya arabistonida haj ikki ming yigirma e, uchni tasarruf qilishlik o'tkazishlik borasidagi ulamolar kengashi bo'lgan yig'ilishda ham mana bu bugunlik kun haqida butun dunyoda bo'lib turgan qiyinchilik e, noxushliklar holatida duo qilishdi allohni baytida duo qilidi e, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ravzalariga kirganda duo qilishdi yana sizu biz qiladigan duoyimiz butun vatani muslimanlara yengillik versin Allah'ım allohim bizlar uchun bu ob havoni ham manfaatli qilsin g'amxo'r qilsin ollohim bizlar uchun alloh hammalarimizni diniy dunyoviy ishlarimizga olloh barakot bersin ozgina bir sinov ozgina bir fursat kunlarda hammalarimiz chiroyli holatinda bir nasihatlanib ko'proq istig'for aytib ko'proq zikr qilib ko'proq olloh taologa iltijo qilaylik robbimiz bundan ko'ra ham rizqimizni keng hayotlarimizni go'zal qilai duo qilaylik robbim barcha mo'min musulmonlarga ollohim o'zingni suratingni ber o'zing yordamingni ber andak holatimda ham robbim bizlarni o'zimizni holatimizga tashlab qo'yma biz o'z nafsimizga zulm qilguvchilardanmiz robbim bizlarni gunohlarimizni kechir xatolarimizni o'chir bizlarga parvardigorim rizqimizga kenglik hayotlarimizga go'zallik xonadonlarimizga obodlik yurtimiz xalqimizga tinchlik omonlikni allohim o'zing nasib <تصفيق> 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 الله اكبر